Hurmatli iqtisodiyot va moliya vazirligi vaziri Sherzod aka Qudbiyev, bir taklifim bor sizga. Aynan. Taklifim shundan iboratki, o'sha 45 million, 50 million qo'yib turgan soliqchilaringiz, soliqni qo'yib turgan bu yerlarga kelib, bir kun, iki kun, üç kun masjidda hali eski SSR davrida kravatlar bor. Hali yumshoqqina kravatlar. O'sha kravatga joylar qilib berishadi, choylar qilib berishadi. O'sha joylarga kelib yotishsin. Monitoring qilsin. O'sha monitoring jarayonida bular qancha daromadi aniq bo'ladi. O'sha daromadga asosan soliq qo'ysa maqsadga muvofiq bo'ladi degan umiddaman. Вот у меня одно беспокойство. Мне уже 70 лет. Вот я боюсь, что вот не дай бог что-то случится, и я умру. И вот этот нам налог на мне будет висеть 496 миллионов, и я ее заберу с собой, что ли? Не знаю, что мне делать. Bu bo'yicha iqtisodiyot va moliya vaziri Sherzod Qudbiyevga biz bu narsani havola qilamiz. Aynan mana shu Farg'ona viloyati Quva tumani Kirkidon suv ombori atrofidagi yerlar bilan bog'liq soliq stavkalarini, ya'ni dam olish zonasi deb baland stavkada soliq hisoblanyapti. O'rganib tegishli xulosalarni berishlarini so'raymiz.